несутся поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать, чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Madiyazlar, biz Samarqand tumani Arabxona mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Shahzoda opamiz 20 yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Akramjon aka mahallasi 29 yoshlar bilan tabriklaymiz. Barcha sog'lar Shahzoda opamni oyijonlari Izrail davlatidan Nozik opamlar, dadajonlari Alham aka mahallasidan. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli bola qurbonlar, barchangizga xayrli kech, barchangizga albatta xayrli kun. Bugungi hayit ayyomlari, Ramazon hayitlari barcha barcha yig'ilgan hurmatli mehmon va mezbonlarga muborak bo'lsin deymiz va davramizga birinchi galda Xurshida opalaridan qolaversa Akramjon akamni va kelinlari Shahzoda opalaridan markazga chorlab qo'ydim. Shu yerda bo'lsalar guldiroz qarsaklardan tashqarida. Assalomu alaykum, hurmatli onajonlar, albatta bugungi hayit ayyomlari barchangizga muborak bo'lsin. Xurshidona, bugungi bayramlar muborak bo'lsin. Bugun birinchi galda aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugungi bayramlar bilan bugun muxlislardan, Izrail davlatidan qudajoningiz Nozik opa nomlaridan, qolaversa qudajoningiz Alham aka bilan nomlaridan bugun aynan sizni tabriklash uchun, qutlash uchun tashrif buyurganmizki, nimagaki ancha bo'ldiki Nozik opa bilan murojaat qilmadiki, yaqinda bizani qudajonimizni xonadonlarga tashrif buyurasiz. Bizani omonatimiz bor, bizani qizimiz, mehribonimiz, albatta prinsessamiz, krasavitsamiz shu yerda. Birinchi galda mana qudajonimni tabriklab qo'ysangiz, kirib kelgan ayyomlar bilan hayit ayyomlari muborak bo'lsin qudajonimizga. Birinchi galda man xohladimki mani qudajonim sog'u salomat bo'lsinlar, mani qizimga har doim ta'lim tarbiya berishdan charchamasinlar. Man xohladimki hayotda shunaqa insonlar ko'paysinki, ayni mani qudajonimga o'xshagan insonlar, shunaqa ochiq ko'ngil, shunaqa mehribon insonlar ko'paysin. Man o'zim olislarda albatta birinchi galda mani qudajonimga eng chiroyli gullarni olib qo'ydilar va bizlarni alangali sog'inchli salomlarimizni yetkazib qo'ydilar. Birinchi galda Xurshidona, aynan siz uchun chiroyli gullarsizlar. Bugungi bayramlar sizga muborak bo'lsin. Xurshidona, chiroyli gullar
gullar sizga bomoniya bo'lsin. Siz ham gullarga bahar doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Yuzingizda kulgulardan ingizdan hech qachon tabassum bo'lmasa, bugun o'zi aslida ko'proq sizni tabriklasak bo'ladi. Demakki, bugun aynan siz dunyoga keltirgan Akramjon akamni tavallud ayyomi ekan. Qolaversa, qo'shaloq bayramda keldingizni tavallud ayyomidan tug'ilgan kunlar ekan. Akramjon akam shundaymi? Akramjon akam, albatta akamga ham bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmizki, demakki, ancha bo'ldi. Xudojoningiz murojaat qilib, mana xudamni xonadonlarga tashrif buyursangiz, mana o'g'limni ham tavallud ayyomlari. Asli kuyovim-ku, lekin men o'g'il deb xabar qilganman, o'g'il deb tan olganman. Albatta, mana o'g'limga, mana kuyovimga chiroyli sovg'alar olib borasiz va shu bilan bir qatorda mana mehribonim, mana qizaloqimni ham tavallud ayyomlari 20 yoshlarni qarshi olmoqda. Buning ichidan mana qizaloqimga alangalik sog'inchli salomlarimni yetkazib qo'ying. Men juda-juda qattiq sog'inganimni albatta yetkazib qo'yaman. Juda xohlardimki, qizimni quchoqlab, bag'rimga bosib, yuzlaridan o'pib tabriklashni juda xohlardim. Lekin o'rtamizda katta-katta yo'llar bor, masofalar bor. Buning ichida alangalik sog'inchli salomlar va shu bilan bir qatorda jonimdan aziz yaxshi ko'rishim albatta yetkazib qo'yaman. Hayot ayyomlari mana qizaloqimga albatta axir oylarga muborak bo'lsin. Men o'zim olasizlarda o'rtamizda kattadan katta yo'llar, masofalar bor. Hamma sayilda kelin ko'rishga keladi. Mani onajonim kemadida hech xafa bo'lmasin. Qanchalik olisda bo'lishimga qat'iy nazar, men har doim qalban, yurakdan yaqinman. Men xohlardimki, mani qizim uzoq umr ko'rsin. Hayotda hech qachon dard ko'rmasin, kasal bo'lmasin. Akramjon aka keldilarmi? Akramjon aka kelin. Albatta keling. Get buzak aka. Yaqta qatsa qatsa marhamat keling. Bugungi xursandchiliklaringiz, bugungi 29 yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin. Olislarda albatta qaynonangiz va sizga qo'ldonlardan qolibsa qaynotangiz Arham aka nomlaridan aynan siz uchun chiroyli televizorlar bor, ya'ni Shivaki kompaniyasi 43 dyumli chiroyli televizor aynan siz uchun. Bugun biroz Akramjon aka chiroyli televizorlar sizga muborak bo'lsin. Chiroyli sovg'alar, bugungi tavallud ayyomlar, qo'shaloq bayramlar, hayit ayyomlari sizga muborak bo'lsin. Albatta, Shahzoda opam bilan birgalikda qo'shiqlar o'rganingiz chiroyli umr zalomlik qiling. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin. Avvalambor yomon kuningizni o'zi bo'lmasin. Har kuningiz xursandchilik, shodiyona bayram bo'laversin. Va albatta Shahzoda opa aynan siz uchun olisdagi bejoningiz, qolaversa dadajoningiz nomlaridan chiroyli guldastalar, guldurasiz tanlarda bo'laydi. Chiroyli gullar sizga muborak bo'lsin. Umringiz bahordek bo'lsin. Hech yomg'ir bo'lmasin. Yozdek issiq bo'lsin, saratoni bo'lmasin. Kuzdek to'kin bo'lsin. Hech xazona bo'lmasin. Qishdek oppoq bo'lsin. Qahratoni bo'lmasin. Qalbimizda chiroyli tilak, savoblardan beradi tilak. Sizga izhor aylanib tilak, Shahzoda opa tavallud ayyomingiz bo'lsin muborak. Ko'kka parvoz qilgan qush misol, siz doimo baxtga intilib yashang. Baxtda bir qasr qurib, unda muhabbatga ko'milib yashang. Olamni bezovchi oppoq qor misol, orzularingiz ham ro'yobga chiqsin. Hayotingiz esa asaldek shirin, toydek munavvar va nurafshon kechsin. Tan etmasin sizni shodlik va quvonch. Hayotingiz doimo nurlarga to'lsin, hamroh bo'lsin sizga mehr va ishonch. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Chiroyli satrlarni albatta olisdagi videoingizni omaddan qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi bayramlaringiz, bugungi shukrona oqshomlaringiz, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Albatta kelin davramizga samimiy pozitsiya podarim, yana chiroyli tortlar taklif qilamiz. Demakki, tug'ilgan kunda chiroyli tortlar ustidagi shamchiroqchalarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar izmiyandan qilmasak, nimadir kabi savobli aynan siz uchun maxsus tortlarimiz kelin bo'lganida yaxshi tilaklar izmiyandan qilamiz. Xudo xohlasa kelgusi mana shu davrga qadar oilaga barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Marhamat qilgan mehmonlarni birgalikda qo'llab-quvvatlantiramiz. Happy birthday!
kelganda hurmat va ehtiromli mikrofonda qo'shilona sizga bersam, o'g'lingizga, kelningizga chiroyli tilaklarni bir necha kelda sizdan kutib qolamiz, marhamat. Assalomu alaykum, avvalambor xushomad aytishim mumkin edi. Ramazon muborak shaman. Rahmatli bizlarga, ukamlo maqdomna tema yaqta uharam qutadon istagi. Ukasam xudo kishiga shik qorishma tiyat, sog' salomat bo'lganda sali bachoy nevaroshamba, daromada biyom. İhadar muzi man kelinam ne tutaram şu da daromada ki man kursan tutaram yaktı ne tutar tutar. Sarım kışta pir şaban, seyfazan şaban. Al, dedeki rezaman am peşar kim sol rezeyi Ramazan ama nevaroma. İşte onu kutam barama. Bonamor dammi cotton xoma detto. Passo passo. Non far fatto di tornare ancora una giornata di festa. Oggi posso fare il tavolo in cura. Xoma detto memano dargoi khushedo kemba. Xoma detto akramjon sakra da rosat da insonam choki bachche pe yolam tantishim. Sakra da ro hamne qismata sakra. Hamma va elgele bio kandidat ya hamam khir bezi naqsa ko. Assalamu alaykum. Dedi bu qoratatun borashada. Nishon hamsha nasbir uchun natman ekan. Kelin ka sat badam. Du duxtar da pisar Rahmat savolingiz, rahmat chiroyligiga to'g'ri salomat bo'ling. Albatta kelinglarda juda chiroyli bayramonalarni chiroyli shoh taronalar bilan davom ettiramiz. Lekin undan oldin kelishimizni topganim mikrofonda bersam, olisdagi bijoyingizga chiroyli tilaklarni sizdan kutib qolamiz, marhamat. See you.
Bu yerga oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz.